Diqqat! Pensiya oluvchi fuqarolar uchun hozirgina ajoyib xushxabar rasman e'lon qilindi. Pensiyalar 1 fevraldan o'zgaradi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videomiz ostida bir dona like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekiston Respublikasida pensiya tayinlashda chet elda mehnat qilgan davrni ham ish stajiga qo'shish imkoniyati mavjud bo'ladi. Agar siz mehnat shartnomasi asosida xorijda ishlagan bo'lsangiz, o'tgan davr uchun ijtimoiy soliq to'lash orqali ushbu davrni ish stajiga kiritish mumkin. Ijtimoiy soliq to'lash tartibi 2019-yil 1-yanvarga qadar bo'lgan davr uchun har bir oyga bazaviy hisoblash miqdori ham qo'shiladi. 2019-yil 1-yanvardan 2019-yil 31-dekabrga qadar 1 yil uchun bazaviy hisoblash miqdorining 4,5 baravar miqdorida, 2020-yil 1-yanvardan keyingi davr uchun har bir yilga bazaviy hisoblash miqdorida belgilanadi, deyiladi xabarda.